Assalomu alaykum yurtdoshlar. Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva taksi xizmatlari. Ekranga telefon nomerlari qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Ekrandagi mashinalar xizmatda. Captiva, Kia Optima mashinalarimiz bor. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mashinalarimiz komfortli holatlarda. Sostenalari o'ta go'zal. Mana. Joylardan olib joylarga yetkazib qo'yamiz inshaalloh. Bemalol ekranga telefon nomerlari qo'yib qo'yamiz, telefon qilishingiz mumkin. Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva taksi. Mashinalarimiz ideal holatlarda. Bemalol ekranga telefon nomerlari qo'yib qo'yamiz, telefon qilishingiz mumkin. Dokumentida muammosi bor. Aka ukalarimiz ham bemalol telefon qilaverasizlar. Через платный дорога orqali yuramiz. Yo'llarda Xudo xohlasa yordam berib, chiroyli qilib yetkazib olib borib qo'yamiz aka ukalar. Assalomu alaykum akam, uyimisiz? Mana mashinalarimiz. Ekranga telefon nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin do'stlar. От души поддержка uchun подписка, like bosish esdan chiqmasin yurtdoshlar.